Superkubok bahsida Paxtakor va Nasafning to'qnash kelishi bu qaysidir ma'noda bu mavsum uchun ikki murabbiy o'rtasidagi bahs, ya'ni bu mavsumda sovrin yutdik deydigan bahs, ya'ni Berdiyev ham Shatskix ham masalan mavsumni deylik, masalan Nasaf kubokdan chiqib ketdi, Paxtakorda juda ham qiyin tarkib kuchli emas. Mana shu sovrin balki katta ehtimol bilan bu jamoalar uchun 24-yildagi yagona sovrin bo'lishi mumkin. Ya'ni qaysidir jamoa sovrinsiz qoladi, qaysidir jamoa aniq sovrin oladi. Ya'ni bu sovrin juda ham katta avtoriteti oshib ketdi ayni paytda o'tkazilayotgani ham va ikki jamoa ham bu sovrin uchun yutish uchun o'ynash aniq. O'tgan yillardagidek masalan qaysidir jamoa tarkibni rotatsiya qilamiz yoki asosiy e'tibor Osiyo Chempionlar Ligasi bo'ladi degan narsa yo'q. Hozir sovrin eng asosiy planga chiqib bo'ldi. Shu bois qiziqish juda ham katta. Masalan ikki jamoa o'rtasida ham bu qo'shimcha kredit berish ham mumkin murabbiylarga g'alaba mana shu o'yindagi. Lekin bitta o'yindagi tarkib jihatdan olib qarasak, Nasaf baribir favorit. Yig'ilgan legionerlar tarkibga qarasak, Berdiyev shogirdlar favorit. Nima bo'lgan taqdirda ham favorit va lekin bitta o'yinda hamma narsa bo'lishi mumkinligini kecha masalan Manchester United City bilan o'yinda isbotlab qo'ydi. Superkubok, kubokga o'xshagan bitta o'yindan iborat o'yinlarni taxmin qilish juda ham qiyin. Istalgan narsa bo'lishi mumkin. Bittagina qizil kartochka hammasini o'zgartirib yuborishi mumkin yoki bittagina oddiy xato, darvozabonning oddiy xatosi, Noyerning xatosi kabi hamma narsani o'zgartirib yuborishi mumkin. Shu bois taxmin qilish qiyin. Shunchaki tarkibga qarayman, o'yindan oldingi o'yindan oldin hisob 0-0, lekin tarkib jihatdan baribir Nasaf kuchliroq. Sizlarni kanalda ham chiqdi shakl, PFL kanalida. Bunyodkor stadioni Paxtakor uchun Superkubokda omadsiz ekan. Balki shu an'ana davom etishi mumkin deb o'ylayman. Shunchaki taxmin. Endi qaysi jamoa yutishi ikkinchi daraja bo'lib qoladi u paytda. Agar bitta jamoani yutish kerak bo'lsa, men Nasafni tanlardim.